Hurmatli o'rtoqlar, YouTube ahli, internetda Giant Red, Svetariana giloslarini rosa maqtashyapti. Kalibri eng yuqori deyishyapti. Mana shu o'zimizni oddiy валовой giloslar mana. Qani hozir ko'ramiz. Kalibri nechi chiqadi buni. Mana kalibrlar ko'ramiz mana 35, 32, 26 gacha ekan. Mana. Валовой gilos mana eng kattasi 35 kalibrdan ham yuqori kelyapti. Bunisini ko'ramiz mana. Mana. 37 so'rayapti bu kalibr gilos. Mana. Gilos 35 ga sig'mayapti. Mana. Shu валовой giloslar shular. Mana bir xilda katta-katta bo'lgan. Endi buni o'zim bog'bonman. Mana giloslarimni ko'rsataman. Mana shu gilos daraxtlarim mana. Mevalari mana. Mana uzilmagan maydaroqlari. Mana. Mana ustida turibdi mana shu валовой gilos mana. Boshqa gilos bas. Mana. Mana oddiy валовой gilos. 20 yashar yoshi. Joyini yo'q. Uch